Qaranglar, kirasizlar? Bunaqa quriyapti birinchi. Qo'shinkaga o'xshagan, to'g'irlasamda quvvat. Bu yoqqa qarab qo'ysam. Oxirgisi avgustda tugaydi. Necha? Bo'ylari o'sdimi? Semirdimi? Mini dropsi bitta pipetkasida, ya'ni 1 milligrammda 400 единица. 400 единица 21 kunlik chaqaloqni, 1 oylik chaqaloqni dozasi. Bu уже 6 oylik. Siz buni yana yarmini beryapsiz, demak 200 единица beryapsiz. Buni dozasi 1,5 ming единица. O'zi buni hozir вес i, oyi, tushundingiz? Oyoqlar вообще ochilyapti. Juda bo'sh.